Bu ne go'zallik o'rtoqlar, qaranglar, qanaqa asal abayamiz kirib kelgan, bizga aynan kuzgi modelga mos bo'ladigan troyka bo'lib kirgan qizlar ko'rsanglar bo'ladi. Ichidan o'zini bazaviy koftichkasi va kebotli shimi hamda ustiga abayasi. Ko'ringlar, orqalarini shunaqa modniyda keng turadi. Mana bitta kiydim, shunday yoqdi, ayniqsa ranglarini sizlarga ko'rsatib o'taman, kelinglar. Mana bu rangini qaranglar, qanaqa asal. Materialga yaqinroq kelib ko'rsatsangiz, ko'rib olishadi o'ziga original materialligini qizlar. Ranglarini bejli rangda ham olib kirganmiz. Bejlisi ham mana juda ham chiroyli turadi. Aynan hozirgi havoga mos, keng kiyadigan, o'z abaya kiyadigan opalarimiz bilishadi buni. Endi esa eng trendiy rangdagi bardoviy rangini ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Bu yerda bayishli hamda seri to'q seri rangida olib kirib qo'yganmiz. Narxlariga keladigan bo'lsa, necha pul deb o'ylaysizlar shu troykani? Atiga 230 ming so'm. Nishois Collection'dan kelib xarid qilsanglar ham bo'ladi. Razmerlari standart. Xohlasanglar, dostavka xizmatlarimiz ham mavjud. Shoshilinglar.